Hozir dada cho'milgani boraylik, cho'miltiring desa, ani bolangizga 400 mingga basseyn gaplashasiz. Shapka, ko'ziga очки, qulog'iga quloqchin, burunchin, og'izchin. Bizni yoshligimizni eslanglar, dada cho'milgani olib boring, siz katta loyqa suv, ko'lmay zo'r suv ilonlar yuradi mana qilib. Uni tagini hech kim bilmaydi. Cho'milmoqchimi o'g'lim? Mana shu yerda bu suzishni biladimi? Hech kimni dada shunday otib qo'yib, noschi, ana nima bo'ldi? Traktor-ku. Daraxt tomirini ushlab bir narsa qilib chiqqaz. Hozirgilar basseyndan chiqqandan keyin банный xalatga o'rab, shampunlab, yuvib, quritib, ungacha kiyimi kir mashinada yuviladi. Bizni paytda kir mashina bormi? Ana suvdan zo'rg'a o'lim bilan olib chiqasizda keyin.